Hop, hamaga selam dostlar. Sizler bilan bugün yanaşaman oca dostlar. Ve bugün sizler bilan birgelikte Minecraft 7 günlük azop devam etiramiz. Daha galat işlerdir. Nuçu nasıl 7 günlük azop? Yani her 7 günde mana bu zombilerden koçuşumuz kiri. İyi de şuna kaçan narsala jüdeyim kop boladı. Ve oy. Bu narsa adaşmasam oldun yoğudu. Doğru mu? Mana bu joyda zombi bor, mana bu ehtiyot bo'lamiz. Adashmasam mana bu joy oldin yo'q edi. Tushunmadim bu qanaqa joy. Siz qanaqadir sirena turibdi. Bilmadim, hozir borib ko'ramiz. Mana bu joydagi. Uy, qo'rqib ketdim. Nimaydi? Oldin yaxshi video olinibdi. Mana bu zombilarni yo'q qilishimiz kerak. Yaxshi. Hop. Ay. Yaxshi kirsa. Hop, nima tushadi? Bumaga, bumaga, mana narsani olib qo'yamiz, kerak bo'lsa mumkin. Chunki bilma, u joyda nima borligini hozircha bilmayman. Hozir borib ko'raman. O, pul tushdi. Sent. Yaxshi. Mana bu pulni bilmadim qayerga ishlatish mumkin. Sent, 1 sent. Bilmadim qayerga ishlatish mumkin, no kerak topamiz degan umiddaman. Ishlatadigan joyda. Bunaqa pullardan men bitta topdim, adashmasam, no. Oldin adashmasam topdim, tashlab yubordim, faqat men kerak emas deb o'ylab. Keyin bilsam kerak qolishi mumkin ekan bu bu pullar chunki men videoda ko'rdim birikda o musiqalar musiqalardan mana bu narsani olib qo'yamiz. Mana bu joyga adashmasam men qaravdim. Ну nada mana bu joydan o'zi qayerdaman. Mana bu joydan qanaqadir yangi loot spawn bo'yin yo'qshaydi. O'shanda oldin bu narsa yo'q edi. O svinets. Kerak qoladi hali bizga. Oy. Mana ovozi. G'alati ovoz eshitildi. Ну mayli e'tibor bermaysa tuv degan. Mana bu narsa qilandi mı? Bu narsalar tipi ana ular o'zi otadigan qurollarmi deyman? Nu mayli, juda ham qiziq. Nima deb yozilgan? Magazin, значит. Do'kon, shop, Amerikaning bayrog'i. O, kamera. Kameradagilar, qandaysizlar? Tirik qolganlar bormi ichkarida? Nu qaranglar, xavfsiz narsa ham qilingan, daje qatli. Vau! Baza menimcha ancha-muncha xavfsiz bo'lsa. Mayli, hop. Ichkariga kirilicha eshikni yopamiz, mana buni ham ochib mana buni ham yopib qo'yganmiz chunki kim kirmasligi uchun. Xo'p. Mana bu joyda kukruz, kukruzlar bor juda ham ko'p, ya'ni jo'xorilar. O. O, drobovik chertyosh. Knika retseptov. Vashche zo'r. Mana bu joyda nimalar bor? Ko'mir, ko'mirni ham ola olamiz. O, metal, metal bizga hali ko'p kerak bo'ladi. Kastrulya, mana bu narsani menga eng kerakli narsalar. Nahotki shunchalik yaxshi o'z dash spalni ham bor. Spalni bizga kerak bo'ladi. Stakan, stakan nimaga kerak bo'lardi? A, tabletka qilish uchun. Nima mayli, buni ham ola olamiz o'zimiz bilan. Kerak bo'ladi, deyman. Mana bu mashinami? Nima qilish mumkin mashinaga? Minish mumkin. Menimcha bu mashinani to'g'irlash imkoniyati bormi? Kera to'g'irlaymiz, balki bilmadim bu balki вообще bo'lmas. Ichini ochib bo'ladimi? A, yaxshi, benzin. Keyin qum, qum nima kerakligini bilmadim, uni mali kerak bo'ladi deb aytaman. Hop. Brat, qandaysiz, sog'misiz? Mayli, hozir brat shu joyda turib turaman, bir ozroq aylanib ko'raychi. Mana bu yerda nimalar bor? Oy. Mana tam bemol joyga o'ta olmayman. Qaranglar, u joyga o'ta olmayman. Lekin u joydan narsalarni maydalab olaman. Alatı. Bu çünkü şey otu bu miydi? Alo, otkazı yubarı ile. Lan, kartanı kıyam adamla bana otu yazı iskeme otu bu cöyde. Bana bu cöyde normalde var. Maydala için kop vaxt yeterken normalde maydala miyimiz. Brat, kandaysız, son musuz? Oho! Siz yok azına. Şimdi narsala sotu borçumuz, sotuşumuz mümkün. Ustay bankan sotishimiz mumkin 1 sentga. Mana 1 sent bor, 1 sentdan nima olishim mumkin? Hech nima. Tushunarli. A, yo'q. Kamon olishim mumkin ekan. Kamon o'q. Bitta o'q, bitta 1 sent. Sement. Sement nima kerak bilmadim-u? Nima sement bizga hozircha kerak emas. Yo, sement sotishim mumkinmi sizga, brat? Sement sota olmaysizmi? Lanat, bratimiz sement sota olmas ekanlar. Nima, toshni o'zimiz bilan olib sotib, toshni olasizmi? Yo'q, tosh sotib olishimiz mumkin ekan, bratdan. Nima mayli.
ne yaxshi bize kerak bo'ladi uyimizni yaxshilash uchun tosh bosh temir pemirlarni birdan sotib olamiz. Mana bu yerda nimalar bor? Da ochsang-chi. Yo mayo. 3 ta savdogar, uchalasi ham bo'yi vobshe. Mandan o'zimmi deyman? Da hammasi mandan buncha o'zi, men mana shunchalik kichkinaginaman. O'zim kichkinaligini his qilaman. Mayli. Sizdan boshlaymiz. Ismingiz nima? Ismingiz nima? Salom. Jenny. Salom o'zingiz. Salom. Hop. Instrumentlar olishimiz mumkin. Medna lopata 10 sentdan turar ekan. Yaxshi. Endi buni o'ylab qarasam, menga faqat pul kerak. Narsalar sotib olishim uchun branyalar. Yo'mayo, kuxinni nosh 28 ta, 40 ta armeyskiy nosh, 40 ta tanga. Yo'mayo, bint olishimiz mumkin mana branddan. A, bu brand menimcha apteker. Nima? Bittagina baliq 3 sent turadi, mana baliqdan pul ishlashimiz mumkin. Bo'ldi, yaxshi tushunarli. Pivo ham sotar ekanlar bilan. Nimali pivo olmaymiz, pivo bo'lsa. Pivoga qarshi bo'lsa nimali. Hop, antibiotik, tabletka olishimiz mumkin, kofe olishimiz mumkin. A, buradaki go'sht sotishimiz mumkin, har xil go'shtlarni sotishimiz mumkin. Keyin har xil dorilar, zolotay yabloko olishimiz mumkin, даже zolotay markovka olishimiz mumkin. Qachon ham markovka qimmat turadi-da. A, brat, sizni ismingiz nima? Johnny. Ya'ni Johan deganim, Johan ekan brat ismlari. Vau, mana shu narsani kutgandim. Qaranglar, ikkita zasepleniya qilyapti, ya'ni oddiy eski nonni biz yangi nonga almashtirishimiz mumkin. Yana ikkita nonni bitta tangiga sotishimiz ham mumkin. Idealni. Vau, mana qaranglar, sotishimiz mumkin. Tay soqishlar olamiz. 5 tangamiz bor, juda ham yaxshi. Ha, bu tang. Stop, ana bratam madashmasam tatlı sotayotdilar. Bilmadim, kimda arzon. Nimayli. Oy, tuyaklar deb sotamiz. Biz xos hamma narsa sotishimiz mumkin bo'lgan narsa sotamiz. Temirni sotishimiz mumkin-da, temirni hozirdan sotamiz. 9 ta. Yana bitta tanga bo'lsa, bo'lsa 10 ta. 4 ta temir, bittagina tushunarli. Qimmat ma'lumcha qanaqadir arzonroq qolay ekan biri. Nimayli, o qolishimiz mumkin. Menga magmum kerak, lanati. Menda pistolet bor, adashmasam. Yo'qotmagan bo'lsam pistoletni. Menimcha yo'qotganman. Nomali o'qini olib qo'yamiz har ehtimolga qarshi. Brat, shit sotar ekanlar. Yo'mayo, shit olsaychi. Nu shit olmishda turadi. Nomali pulimiz yo'q. Yaxshi, menga yoqishni boshlayapti bu narsalar. Yangi narsalar qo'shilgan. Qaranglar. Hozir endi pul ishlash yo'lini topishimiz kerak. Pulimiz bo'lsa hamma narsamiz bo'ladi. Pulni zombini go'shtdan ishlashimiz mumkin yoki mana banklarni sotishimiz mumkin, suyaklarni va yana boshqa narsalarni. Mana bu apodan faqat narsa sotib olishimiz mumkin. Yala instrumentlar. Yaxshi, oddiy metni instrumentlar qancha turadi? 10 tangadan turar ekan. Lanat, hozir olishim mumkin edi, nomayli olmadim. Hozir qaranglar, pul ishlash yo'lini topamiz endi. Pul ishlash uchun men harakat qilaman. Hozir uydan bor narsalarni olib kelib sotishim mumkin. Mana bu brat nima sotib olar ekanlar? Hop, bratga qaranglar, nima sotishimiz mumkin? Tikan sotishimiz mumkin, ya'ni lattani oddiy pustay banka sotishimiz mumkin. Juda ham yaxshi. Keyin davom, knyiga retseptni ko'ramiz, qani bunda nima bor, nima bo'lishi mumkin. Jiyom dalshi. O. Krekeson. Qani ko'ramiz. Aha, tushunarli. Tushishni men tushunmadim. Plesen, vivod, topliva, vivod. Tushunarli? Tushunarsiz, no tushunarli. Bu qanaqa kitob? Nimali? Bu ya'ni temirchilik uchun ekan bu kitob. Mana bu yerda pechka ham bor. Ideali, pechkani olib ketamiz. Lanat pechkani olib bo'lmas ekan. Tushunamiz. Mayli, mana kukruzlarni xatga olib ketamiz. Tushunmadim. Nimaga? Men mana joyga o'ta olmayman, qaranglar, men vobshe o'ta olmayman. Mana. Hop. Nimagadir vobshe o'ta olmayman. Lanat, nimaga? Men mana joyga qo'ymayapti. Nu kristalli. Mani kirgizinglar, please. Mayli. Menimcha bu joy ancha-muncha xavfsiz, chunki mana bu narsalar otadi, to'g'rimi? Da, mormon qaray otishini. Deyli, kelaveringlar, kelaveringlar, bemalol. Ya. Mana shu yerda yashashimiz ham mumkin. Stop, mana men emas uyg'ondim. Mana bu yerga chiqishimiz ham mumkin.
sen kendi bu joyga chiqib keldik. Evet, rasvo qildi hamma joyda faqat. Yo'qol. Mayli. Ishlarni yopamiz, mana bir narsa ochib qo'yamiz, pastga tushib ketish uchun. Hozir eng xavfli to'g'ri eng xavfsiz joy mana bu joy. Zombilarni qaraylik. Zombilarni go'shtini olib sotishga harakat qilamiz, chunki eng yaxshi pul ishlash yo'li bu. Mana bu lazerlar magnetik emas ekan, yaxshi. Faqat zombilarni otadi. Bu ham zo'r. Yani biz hozir himoya ostida biz. Xo'p, nimani tashlashimiz mumkin? Men bu pesok kerak emas menga. Bo'ldi, vso. Qolgan hammasini olamiz. Zombi go'shti, boshqa narsalar bizga juda ham kerak. Xo'p, senda nima bor? O, gnilay plot. Sotib kelamiz hozir hamma gnilay plotni. Qaraylar, zombilarni qanday bo'ladi tez yo'q qilishini. Vobshe zo'r. Ishda yapamiz. Hozir zombi go'shtlarni sotib pul ishlab, qacha bo'lsa metni instrument olamiz, chunki hozir bizga instrument juda ham kerak. Zombi go'shtini siz olardingiz, sapratday oling hammasini. Yaxshi, 8 ta bo'ldi o'zi. Yana nima sotishim mumkin? Suyak sotishim mumkin, 9 ta bo'ldi. Hozir yana kelaman, brat. Zombi go'shtlari juda ham ko'p. Bilmadim, bratga zombi go'shti nimaga kerak? No, menga farqi ham yo'q. Arda? Qanaqa arda? Hal 7-chi kun bo'lmadi-yu, alyo. Nechasini? Arda tugadi, bo'ldi, vso. Ura, yangi arda. Nechasini? Mayli, zombilarda go'shtini hozircha yig'ib turamiz. Menda himoya. Menimcha bular menga himoya vazifasida bersa, chunki 1-chi kunda men tirik qolmasligim aniqida bu ardadan. Mana shu do'konda yashab turishimizga to'g'ri keladi, menimcha bratlar qarshi bo'lmasligi aniq. Mana shu yerda himoya qilin. Voy! Kim meni otdi hozir? Kim meni yoki urdi? Yoki lazer meni otdimi? Tushunmay ham qildim. Yo'qol. Yomon qatti uradi. O'lib qolma faqat, o'lib qolma. O'lib qolma. Mayli. Kimdir nimadir maydalayapti. Mayli, u menga qiziqmas. Xo'p, eshikni yopib qo'yamiz. Aslida vobshe mana bu joydan spam bo'lmasligi kerak, adashmasam. Mayli. Xo'p, bor, bor zombilar meni spam bo'lishni boshladi, yaxshi emas. Mamana qaraylar, ichidan spam bo'lib qolganini. Yaxshi, bularni rolaman, no, bular lekin chiqolmaydi, menga o'xshab. Men kiraolmayman, ular chiqolmaydi. Oy, o'lib qolishim mumkin hozir. Qanday bilib bu joydan spam bo'lishdi? Men o'ylab ko'rish bo'yicha kimdir nimadir yeyaptimi? Tushunmadim. Kimdir nimadir yeyapti? Qaysidir kirsa nimadir yeyapti? Vau, wow, zombilarda ko'pligini. Mayli. Bu mani problema emas, uchun o'jaga chiqmaganim ma'qul. Yana tikan. Tikan sotishimiz mumkin buni. Albatta sotamiz. Xo'p, qaraylik. Hozir mayli, mana bu narsani sotib kelamiz. Sen yana qaytadan paydo bo'lib qolding. Bular ba'zan ichida ham spam bo'lar ekan. Tushunarli, bu joy xavfli joy. Men xavfsiz joyda o'ylardim. Vav, pistolet tushdi. Yaxshi, men pistoletimni o'zimnikini yo'qotdim. O'qlaymiz. Qanday o'qlanadi? Qanday o'qlanadi? Menda o'q bor-yu. Qanaqa o'q ketadi? Qanaqa o'q ketadi senga? Vmestimas boyprepasov. Qanaqa o'q ketadi? Bu yozilmagan. Adashmasam mana bu ketish kerak. 44-chi magmum. Ну давай, настройкасiga kirishimizga to'g'ri keladi, menimcha, chunki men qanday o'qlanishni bilmayman. Qanday avtomatlarni o'qlashimiz mumkin? Xo'p. Hozir R. Перезарядка оружия. Ну давай, перезарядкани, yo'q, перезарядкани qanaqadir udobniy knopkaga qo'yishim kerak. Davay, mana bunga qo'yamiz. Yo'q, bunga ham to'g'ri kelmaydi menimcha, upravleniya. Xo'p, qaysi knopkaga qo'ysa perezaryadkani? Men R harfi menda ishlamayapti. Magadir R ishlamayapti, pokazat. Endi ishlash kerak. Yo'q, men boshqa o'qni olganman, tushunarli, boshqa o'q. Aynan bu pistoletni o'qimas, shunisi bilan muammo. Mayli, hozir biz ham go'shtlar sotib kelamiz. Tashqarida juda ham yomon otishma bo'libdi, ovozlari juda ham eshitilibdi o'zi. Mayli, brat, go'shtni oling, bilaman tashqarida juda ham g'alati ovozlar bor, no e'tibor bermasangiz ham bo'laveradi. Tashqarida Toriel bilan zombilar bir-biriga qarshi jang ketyapti-da. Xo'p,
suyaklarni sotishimiz mumkinmi? Yo'q, suyaklar bir davom etiladi, suyaklarni nimalarni sotishimiz mumkin yana? Boshqa hech nima sotib bo'lmaydi. Bu bratga ham sotib bo'lmaydi. A, go'sht sotishimiz mumkin aytgancha. Biz go'sht topib ketsak, qachaba? Go'shtdan yaxshi, ya'ni olga chiqishimiz kerak. Mana pistolet olib qo'yamiz, yaxshi pistolet. Mana aptikan. A, nifiga sibe, suv bor, suv bor ekan, men daje e'tibor ham bermayman. Yaxshi. Ma, sanda hamma narsani oldim. Yo'q, tikan bor edi, tikanni ham olamiz. Tikan ham bizga kerak bo'ladi. Boshqa narsalar ham olamiz, men bu ham. Qaraylar. Mana bu narsalarni men bloklarni buza olaman, no, lekin men san bu yerga, men o'ldiramiz. Şey, spam bo'lib qolgani juda ham yaxshi bo'ldi, chunki menga xalaqit bera olmaydi. Yaxshi. Da yana bitta udar. Yaqinroq, yaqinroq. Bo'ldi, shu. Yo'q qildik. Endi qachaba ichiga qara olaman nima bo'ligini. Pistolet. Ya, вообще zo'r. Yaxshi pistolet tushdi, qaraylar, xarosh pistolet bu. Вообще zo'r, yashil rangda. Juda ham yaxshi качествосы, вообще zo'r. 17 urorli pistolet. Agar o'qlarini topsa yaxshi bo'lardi. G'alati ovoz. Arda hali ham tugamadi menimcha. Da. Qaraylar, ma'mur qaraylar, zombilarning ko'pligini. Mana shu baza qutqaribdi, to'g'risini aytaman. Mana shu yerlarda bazasi. Juda ham yaxshi. U mana bu joydagi zombilarda. Vav, resurslarda biz olganimiz qaraylar, mana bu resurslar maza desa bo'ladi. Faqat bizga somka kerak, somka sotib olishimiz kerak, somka sotardilar brat. Mana bu joydagi zombilarni. Da yo'mayo ko'pligini. A, arda tugadi, yaxshi. Bo'ldi, shu arda tugadi. Biz bemalol dam olishimiz mumkin. De, endi qaraylar. Polni ham narsani sotamiz. Polni ham narsani sotamiz hozir. Polni sotamiz, mayli. Bu joyni salgan tezlashtirib yuborishim aniq, chunki zerikarli bo'lmasligi uchun. Unday bo'lsa, ishga kirishamiz. Qani biz boshladik. Xo'p do'stlar, bo'ldi. Men hamma narsani sotganimdan so'ng narsalar olishga qaror qildim va narsalar sifatida men temirli topor, somka,
i Stanley Kirk'a oldum. Bu narsalar menga Kiro plushlar uchun juda ham yordam beradigan bittaman. Da keyin nimaga g'alati ovoz chiqdi chunki masalan bitta narsani aytib o'tishim kerak. Sekret sifatida men ahmoq mikrofonni ovozini yoqish ismi chiqib. Shu uchun montajda azovchiga qilishga to'g'ri. Hamma narsani sotib olgandan so'ng, konechno men uyga qaytishga qaror qildim va hamma narsani olib uyga yo'l oldim. Chunki uyimizni ham kuchaytirishimiz kerak, bu bazada har doimgidek yashab qola olmaymiz va tutoriallarni men sizlarga bitta ma'lumotni aytib o'tishim kerak. Men o'zim ham yaqinda bildim, tutoriallarni o'qib tugashi mumkin ekan. Tutoriallar otmasdan otmay qo'yishi mumkin. Bu shunisi bilan xavfli. Ya'ni mana bu hozir otib turgan narsalar keyin o'qib tugab qolishi mumkin. Shuning uchun bu yerdan chizib o'zimizni uyimizni kuchaytirganimizda ma'qul deb hisoblay qolaman. Masle to'g'risini aytaman, mana shu o'yindagi eng yomon ko'rgan narsam zombilar bilan jang qilish. Eng yomon ko'rgan narsam zombilar bilan la'nati jang qilish. Chunki men tun bo'yi million zombilar bilan jang qilib chiqishimga to'g'ri keldi. Nu albatta uyimizni himoya qildik, uyimizni maydalashlarga yo'l qo'ymadik va nima bo'lganini davomini o'zingizlar ko'rishingiz mumkin xullas. Mana bu joyda eng ahmoqona joy deb hisoblayman, chunki uyimni eshigini tagida bitta zombi o'lib qolgan va uni tanasi mana uyga kirishga qo'ymadi. Shuning uchun narsalarimni ololmadim. Alati tushungan bo'lishingiz mumkin, nimaga bu narsalar bo'lmayapti. Chunki lanati bitta zombi eshigim tagida o'lib qolgan va tanasi o'sha yerda paydo bo'lgan. Uni tanasini olib tashlash uchun menga qanaqadir instrument kerak edi va keyin men toshli topor qilishga, ya'ni toshli bolta qilishga qaror qildim va uni qildim. Xo'p, mayli do'stlar, mana shu to'g'risigan bo'ladi, chunki ancha muncha narsa qo'ydik, uylar, yangi instrumentlar va yangi narsalar. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lmasangiz sizlar bilan ozo va hammaga xayr do'stlar. Sog'